Qayoqqa bosh urib boraman? Nahotki shu yoshda boshpanasiz qoldim. Ey Xudoyim, namuncha peshonam sho'r bo'lmasa, mening ayanchli taqdirim ota-onamning bevaqt olamdan o'tishiga ham sabab bo'ldi. Hech qayerda o'qimaganim, haq-huquqimni himoya qila olmaganim sabab shu kunlar boshimga tushdi. O'shanda farzandimni o'z tarbiyamga olganimda edi. Ojizlik qilmaganimda, bo'shlik qilmaganimda edi. O'z haqqimni talab qila olganimda edi. Balki shu kunlar boshimga tushmasdi. Kim? Assalomu alaykum. Shahriyor aka. Tinchlikmi? Nimaga kelding? Shahriyor aka. O'g'limni ko'rsating iltimos. Juda ham sog'inib ketdim. Nimaga kelding? Asangi bu xonadonga qaytib qadam bosma demaganmidim? Iltimos, jon Shahriyor aka, bolamni ko'rsating. Sog'inib ketdim, Shahriyor aka. Shahriyor aka. Insofingiz bormi o'zi? 14 yildan beri o'g'limni sog'inchida. Ado bo'ldim. O'g'limni ko'rish sog'inchida yonaman, Shahriyor aka. O'g'limning ikkita onalik bo'lishini istamayman. Undan keyin Sevinch unga onalik mehrini bergan. Seni o'g'limga boshqa keraging yo'q. Shahriyor aka. 15 yil avval sizning asl maqsadingizni sezmagan sodda ota-onam meni sizga bermagandi. Bu kunlar yo'q edi. Siz ota-onamga, qizlaringizga menga farzand tug'ib berish uchungina uylanyapman deb to'g'risini aytganingizda ikki dunyoda ham sizga tegmagan bo'lardim. Shuncha kulfat boshimga tushmasdi, Shahriyor aka. Sen ko'nglimga yoqmading. Shuning uchun ham birinchi xotinim bilan yarashdim. Yana savoling bormi? Aldamang. Siz xotiningiz bilan reja tuzib, o'g'limni mendan tortib oldingiz. O'g'limni qaytarib bering. Ota-onamdan keyin boshqa suyanadigan hech kimim qolmadi. Rahmingiz kelsin. Ishlamaydigan, farloshlik bilan kun ko'radigan sendek notavon ayol bolani qanday boqadi? Axir har zamonda bo'lsa ham uchrashib turganingga rahmat degin. Endi bor yo'qol. Qaytib qorayni ko'rmay. Unday qilmang. Boqaman. Qurbim yetadi. Men o'g'limni ko'rmasdan ketmayman, bilib qo'ying. Yo'limdan qoching. Sen kimsanki, seni talabingni bajaraman. Sen bor yo'g'i bolani dunyoga keltirgan bir surrogat onasan. Tushundingmi? Endi jo'nab qol. Buni qilmang, Shahriyor aka. Iltimos, bolamni ko'rsating. Iltimos. Bolam. Bolam. Bolani olib ketarmish. Mani pullarim seni allaqachon onalikdan mahrum etganini hali bilmaysan-da. Bolani olib ketish yo'lda tursin. Bundan keyin hattoki ko'rmaysan ham. Bola. Bola. Eshikni oching. Oching eshikni, bola. Hehehehe
Uyumuz gelmez, yine kal. Çarçama değil mi? Yok. Sardarcan, bolam. Yakşı mısın? Ur gülüp gitmeyin bola canım. Oy, boyların çözülüp koptu ki bolam. Oy, soğunup gittim ki seni bola canım. Soğundun, ur gülü, ur gülü uzun oğlum. Ne, ne gayi can, şunca baytadan beri kelime yapsız. Oğlum, ben anca kup geldim. Lekin sen bilen kuruşum ki aden ruhsat vermeye yaptı bolam. Çünkü kup maratıba geldim. Bola canım. Eğer sütke birsem, ben bilen kitesem mi? Kitemen hocam. İkilemiz birge yaşardık. Kitemen hocam. Örgülü, uzun örgülü. Ben yakarı, bunca siz atı bolan bir birge karşı koymasız. Serdar Bey hiç kıyak etmeydi. O bizne miras koyamaz. Siz, ona bolanı yapıp aralaşmayın. Yet bilen tırnağını şunca acıratken isem yetedi. Oğlum, haklıysan mı? Hazır ağabey benim bilen birge ketesem. Haklıysan mı? Haklıyım ben hocam. Serdar Bey, sen gideden hiç martta etkiler. Bu onayını eski uydan başka hiç vakası yok de. O yerde noçarlıkta yaşıysan. Abizan uyumuzda şahzadeler de keşe yapsan ahır. Pasport alışayım bilen deden senge. Zor inamarki maşini soğuk kıladılar. Şimdi uzun telli. Senge garibona hayat yok adı mı? Yok ki şahona hayat mı? Oğlum, sen için hemen rızıgı tayyor mu? Bolam, benge kara. Senge onalik mehri gerek mi? Yaşlarını boylikler mi? Bolam. Yürek kal oğlum. Seni yorgun gelecek deyipti. Bolam, bolam. Hay bolam. Hadi dedeyni firması ve boyluklarına iyilik kılasın. Hap mı bolam? Oz onayını taşlap gitme bolam. Bola canım. Bolam. Oğlum. Bolam. Hayatda işler kızı ekin. Nahot ki bolam menimas, otasını boyliklerini tanladı. Yok yok, bo'lishi mumkin emas. Axir kichkinaligida uyimga olib kelganlarimda sizni sog'indim oyijon deb pinjimdan chiqmay o'tirardi-ku. Bu o'gay onasidan qo'rqib u bilan ketdi. Ha-ha, aniq qo'rqdi. Bolajonim, telefon qilib ko'raychi. Alo. Sardarjon bolam, yaxshimisan? Tuzimsan o'g'lim? Bolajonim, boya sen o'g'i onangdan qo'rqib u bilan ketding-a, to'g'rimi? O'zi meni yaxshi ko'rasan-a? Men qo'rqqanim yo'q, men rostdan ham boy hayotga o'rganib qolganman. Sinfdoshlarim, maktabdoshlarim hammasi menga havas qiladi. Dadam haydovchisi bilan mashina olib berganlar. Siz ham shunday qilib bera olasiz. Bolam, axir ona mehrini boylik bilan o'lchab bo'larkan, nimalar deyapsan? Oya, sizni sog'inganda borib turaman. Lekin dadam va Sevinch oyim bilan yashayman. Mendan xafa bo'lmang, mayli, xayr. Bolam, to'xta.
Nahotki shu meni bolam bo'lsa. Essiz, essiz. Yaqindagina men faqat o'yin bilan yashayman deb xarxasha qiladigan bolamni ongini zaharlashibdi. Bu qanaqasi? Peshonamda shu ham bormidi? Erim bilan sudlashay desam. Axir sudlashganim bilan sudda bolam dadam bilan yashayman desa yutqazamay-ku. Peshonam buncha shu bo'lmasa. Essiz, essiz. Oxirgi umidimni ham mendan tortib olishdi. Dadajon. Onajonim. Men sizlarni sog'indim. Dada. Voy jonim. Meni nega yolg'iz tashlab ketdingiz? Nega meni yolg'iz tashlab ketdingiz? Yolg'iz bolaman mendan voz kechdi. Yakay yolg'iz bolam. Ishonganim. Bor umidim mendan voz kechdi. Endi men bu dunyoda yashay olmayman. Qanday yashayman? Qanday yashayman? Yasholmayman. Oyijon. Dadajon, meni ham olib ketinglar, oldinglarga olib ketinglar. Toychog'im, nimalarni o'ylab o'tiribsan? O'zim shunday dedi. Ha, bolam, nima gap o'zi? Sinfdoshim Boburni oyisi unga har xil yeguliklar yedirib ketadi. Mening sevinch oyimni ham mashinasi bor, lekin ular menga o'z oyimday mehribon emas. Ha, o'g'lim, endi sen katta bola bo'lib qolding. Sevinch oying seni uyaltirgisi kelmaydi-da. Ha, o'g'lim, uyda muzlatgich to'la bo'lsa xohlagan narsangni olib yesang bo'ladi-ku. Lekin onani tayinlab bergani boshqachada dedi. O'zimni onamni uyga borganimda atrofimda parvona bo'ladilar. Menga narsalar olib berardilar. Sevinch oyim meni o'zimni oyimdek yaxshi ko'rmaydi dedi. Lekin o'g'lim, men seni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Axir shuni o'zi yetmaydimi? Erkatoy o'g'limni quvonchi uchun hamma narsaga tayyorman. Qani topchi senga nima olib keldim? Bilmasam dada o'zingiz ayta qoling. O'g'lim, mana senga so'nggi model telefon. Sovg'a. Voy dada, zo'rligini rostdan bu mengami? Albatta senga. Axir merosxo'rim katta bola bo'lib qoldi. Ha, endi adasidan doim qimmatbaho sovg'alar oladi. Xo'sh, ota o'g'il, keyingi buyurtma nima bo'ladi? Eski velosipedim kichkina bo'lib qoldi. Yangisi kerak dada. Bo'ldi, shahar shohimni talablari. Ertaga yo bajo keltiriladi. Sizni yaxshi ko'raman dadajon. Balam yaxshi ko'raman o'g'lim. Thank you.
Assalomu alaykum ayjon. Yaxshimisiz? Rahmat. Voy, juda ham charchadim. Nima ham qilardim? Ana bu xo'jayinimni arzon o'g'illarga yoqtirgan taomni tayyorlab hozir yedirib chiqazib yubordim. Ha. Chaqaloqligidan katta qilyapman. Ish qilib, o'g'allik qilmasin-da. Ha, to'g'ri aytasiz. Men ham shundan qo'rqaman, oyijon. Baribir o'zim tug'maganimdan keyin qoni qo'shilarmidi. Voy, biram erkak tantiq bo'lib o'syapti o'zi ham. Ozroq tanbeh bersam, erim shartta bir gap bilan og'zim ko'radi. Yana nimamush? Meni o'g'lim, meni davrimda bekami ko'z yashasin dedi. Shunaqa desu oyijon. Borgan sari shunga qarab, bola ham taltayib ketyapti-de. Tobbi, xuddi otasiga o'xshagan molparas. Boylikni deb onasidan voz kechdi-ya. Voy oyijon, xalatda meni gapimni sariq chaqaga olmaydi-ya. Menga qolsa, oyisini oldiga ketgani yaxshi edi. Lekin nima qilay, shu bola bor ekan, men ham shu uyda yashayapman oyijon. To'g'risini aytsam, o'zi juda ham jonimga tegdi oyijon. Ha, nima joningizga tegdi xonim? Voy. Ha, oyi, kuyovingiz keldilar, kelmasak o'zim telefon qilaman, xo'p? Mayli, yaxshi o'tiringlar, xo'p, kelinglar. Xo'p, xo'p, mayli, rahmat. Yaxshi kelyapsiz, madasi. İşte, charchab qolmadingizmi? Haligi boshim og'rishini aytayotdim. Juda ham jonimga tegib ketdi. Nuqul boshing og'riydi? Ha, doktorga borsang bo'lmaydimi? Ha, yo'q. Dori ichsam o'tib ketadi. Keyin o'g'limiz maktabdan kelishiga yoqtirgan taomini qilib berdim. Baraka top onasi. Shuning uchun ham seni yaxshi ko'raman-da. O'g'limiz ham bir boshqacha bola bo'layapti-da. Ha, nimasini aytasiz? Aqlliligi ham, ishbilarmonligi ham, qolaversa kekayib yurishi ham xuddi o'zingizga o'xshaydi. Lekin dadasi bir narsadan cho'chiyman-da. Shu o'g'lingizni juda ham erkalatib yubormayapsizmi? Endi ko'ngliga qaramasam, onasinikiga ketib qolmasin deyman-da. Voy, balosiz Shahriyor aka, balosiz. Sardorbek allaqachon onasini unutib yuborgan. Lekin yosh bolaga shunday qimmat velosiped olib berish shartmikan deyman-da. Kerak bo'lsa, keyingi yil mashina ham olib beraman. Ha, mayli, adasi. O'zingiz bilasiz. Kirib kiyimlaringizni almashtirib chiqa qoling. Ovqat sovmasdan sizga ham suzib beraman. Mayli, suz aka. O'rgildim, maqtanchoq. Nimamish? Mashina olib berarmish. Namuncha bu arzandasini peshonasi yaraqlagan bo'lmasa, o'zimni bolam bo'lganda hammasi o'zimniki bo'lardi. Xo'sh, meni Sevara nima qilyapti? Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Sevarangiz nima qilardi? Kun bo'yi o'g'ay onangizni qo'shqovoqlariga qarab o'tiribdi-da. Sekinroq gapir. O'g'ay bo'lsa ham, meni yoshligimdan katta qilgan shu odam. O'g'ayni o'g'ay dedilar-da, sezmadingizmi? Dadangiz o'tganlardan keyin bizlarga teskari bo'lib qoldilar, oyijon. Gapingda jon bor. Dadam o'tganlaridan keyin nafaqat sevinch onam, atrofimdagi barcha do'stlarim ham uzoqlashib ketdi. Siqilmang, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, ikki juft kaftardek kukullashib o'tiribsizlarmi? Hech narsa bilan ishingiz yo'q. Dadang rahmatli gullatgan firmani kasodga uchratding. Ishing tergovga oshgan bo'lsa ham,
parvoyingni buzmaysan. Do'kon, dorixonalar ham ketdi. Yotib yeganga tog' ham chidamaydi deyishadi. Nima qildingiz? Atayin qilganim yo'q-ku. Menga qara. Kuni bilan takasalting yurishlaringni yig'ishtir. Undan ko'ra biror kasbni boshini ushlagin. Mana bu xotinchang ham ishga kirsin, ishlasin. İki xotin uyda tiqilib o'tirishga balo bormi? Gap bunday. Xotinim ishlamaydi. U shu uy bekasi. Siz esa tug'magan ayolsiz. Uydan haydab chiqarishni xohlamasangiz, tilingizni tiyib yuring. Onajon. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sardor Mahmud filamiyu? Ha, shu tinchlikmi? Bormilar? Yo'q, ko'chaga chiqib ketgan edi. Siz kim bo'lasiz? Men oysiman. Oysi bo'lsangiz unda xat boring, sizga tashab ketsam bo'lar, berib qo'yarsiz. Ashki shunday qo'l qo'yib yuborsiz. Rahmat qattiqqa. Salom alaykum. Alo. Oya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Voy, oya, kapanga do bo'ldim. Bu bola sho'rimni quritdi mana. Firma do'konlari ketgani yetmagandek, uyimizni ham sodara qilishyapti. Voy, ko'chada qoldim ona, ko'chada qoldim. Endi nima qilaman? Erim ham ulg'idek pishiqligidan shu hamma mol-mulklarni o'g'lining nomiga vasiyat qilib ketgan ekan. O'limidan keyin advokat kelib xabardor qildi. Erketoy o'g'li bir chekkada hamma boyliklarni tamom qildi. Nihoyat uyi ham boshiga yetdi. Shuncha yil yashab, ikkita qo'limni burnimga tiqib qoldim, oyijon. Ha, onajon. Men yepsiz quruq qolganda yig'lab o'tirsin. Ha, quruq qoldim kuydirgi. Bu xurmacha qiluvlaring bilan otingni boshiga yetganing yetmagandi. Meni ham uyiz qoldirding-ku. Voy, bu nima deganingiz, oyijon? Sizni kim ko'chaga haydayapti? Mana, sizdan ogohlantirish xati keldi. Uyimiz musodara qilinayotgan ekan. Sevimli erchangiz bankdan katta miqdorda qarz olgan ekan. Evasiga bank uyimizni musodara qilmoqchi. Qanaqasiga tortib oladi? Vaqtida to'la olmadim. Ishlarim yurishib ketsa to'layman. Qachon Sardor boyi ishlari yurishar ekan deb qarz bergan bank kutib turar ekan-da. Birpas zimbolini. Endi nima qilamiz? Shunda dang'alama uy joydan ajralib qolamizmi? Men sizga aytgandim-a, o'sha paytda buncha kredit olmang, katta summa olmang, qaytarishni ham o'ylang degandim-a sizga. Nima? Siz bu haqida bilarmidingiz? Akilim boshi, bilib turib mendan yashirdingizmi? Shu haftaning oxiriga uyni bo'shatishimiz kerak ekan. Hojon, endi nima qilamiz? Ha, endi meni maslahatim kerak bo'lib qoldimi? Senlarni bilmadim-u. Men onamnikiga ketaman. Biz hojon, biz qayerga boramiz? Endi bunisi meni qiziqtirmaydi. Baribir o'g'ayni qoni
İki dünyada koşulmaz eken. Sardor aka, endi qayerga boramiz? Mashina ham, uy ham musodara bo'ldi. Oyjon bo'lsa, oylarniki ketib qoldilar. Oy edimi ularni? Ular faqat odamni pullari uchun meni o'g'il qilib yurganlar. Unday onadan boridan yo'g'i yaxshi. Menga qarang. Axir tuqqan onam bor degandingiz. Ularnikiga borsak-chi? Men 10 yildan beri onamni ko'rmayman. O'shanda onamdan voz kechib, dadam bilan qolganman. Dadam xafa bo'lmasinlar deb to'yimizga ham chaqirmaganman ularni. Onalar farzandi xafa qilsa ham doim kechirishadi. Agar turmushga chiqmagan bo'lsalar, tayyor uy borib kirib olardik. O'sha yerda yashardik. Turmushga chiqmaganlar. Dadam mehrimni sindirib tashaganlar. Onam necha marta menga telefon qilib yaxshi gapirdi, lekin men ularga yaxshi gapira olmadim. Ba'zida faqat sovuqqina gaplashardim. Ana, rishtani uzmagan ekansiz-ku. Borsak albatta qabul qiladilar. Uylari oddiy. Bizani uyga o'xshab dang'illamamiz. G'aribona uy. A nima farqi bor? A muhimi boshpanamiz bo'ladi. Sizchi? O'zingizni, oyingizni juda ham sog'ingandek ko'rsating. Erib ketganlardan bag'irlarini ochib olib kutib oladilar. Gaping to'g'ri. Do o'ylab qarasa boshqa choramiz ham yo'q. Ketdik bo'lmasa. Nahotki menday g'arib onangni ko'rgani kelding, bolajonim. Ko'rganimiz oyjon, birga yashagani keldik. Shunaqami? O'g'lingizlarga o'zim haqiqiy oyjonimga olib boring deb qachondan beri aytardim. Mana oxiri ko'ndirdim-da. O'rgilay, o'zim o'rgilay. Oyjon degan tillaringizdan aylanay. Bir-birlaringizga juda ham mos ekansizlar. Ilohim baxtli bo'linglar. Ilohim omin. Qadam yetdi, balo yetmasin. Qo'sha qaringlar. Ko'p-ko'p farzandli bo'linglar. Rohatinglarni ko'rib, navaralarimga o'ralashib, o'ynab kulib yashaylik. Omin, Alloh aytib. Oyijon, yaxshi o'tiribsizmi? Qarang, oradan shuncha yil o'tib ketdi-ya. Ha, nimasini aytasam bolam? Dadam hayot paytlarida yoningizga meni yuborishmadi. Dadamdan keyin meni u uyda hech kim ushlab qola olmadi. Sizni mehringizni sog'indim, onajon. O'rgilay. Mayli bolam. Kechdan ko'ra kech deyishadi-ku. Mana keldingku kech bo'lsa ham. Men ulardan xafa emasman bolam. Sen ham xafa bo'lma bolam. Dadang ham senga bog'lanib qolgandi-da. Mayli, men xafa emasman. O'tgan ishga salovat. O'ylamaylik. Ona qizim, siz yaxshi yuribsizmi? Rahmat, yaxshi. O'zim o'rgilay. Bo'ylaringizga bo'ytimor. Bir-birlaringizga juda munosib ekansizlar. O'g'limmi dedi, zo'rda. Ilohim, qo'sha qari baxtli bo'linglar. Aytganingiz kelsin. Rahmat oyijon, aytganingiz kelsin. O'g'lim, sevinch oying hayhotdek hovlida huvullab bir o'zi qoldimi? Meni sizdan ayirgan o'sha sevinch onam bo'ladi. Endi jazosini ham tortsa ona. Unaqa dema, bolam, qo'y, unaqa dema. Axir birovni bolasiga onalik qilish ham oson emas. Unga ham oson tutmagin. Mana qaytib keldingku. Bitta bolam ikkita bo'lib bag'rimga qaytdi.
Allah'ım şükür. Yet kız gelin şükür. Bolalarım. Endi men bir choy qo'yay. Men saqlib choy ichib gaplashib o'tiramiz, ha? Ha, yo'g'i Oyjon, siz avro bo'lmang. Men o'zim damlayman. Hali kech shirinlik olib kelgandik. Birga maza qilib ichamiz, ha? Voy, o'zim o'rgilay, mayli, mayli. Xo'p, xo'p. O'rgilay. Chaqiraverasiz. A nima men xizmatkoringizmanmi? Bola. Nimaga unaqa deysiz? Men axir boshim og'rib, etim junchikib ketyapti. Issig'im ham bor shekilli. Yarasam o'zim damlab olardim, bolajonim. Issiq choy ichsam o'tib ketarmikin deyman-da. Iltimos. Qaynoqqina bitta choy damlab bering, jon bolam. Muzlab ketyapman. Voy jonimga tegib ketdinglar. A siz bu yerda yotsangiz, o'g'lingiz ichib olib nari yoqda yotsa, a bizani kim boqadi? Ateng kasal bo'lmadimi, bolam? Bir ikki kunda tuzalib qolarman. Issiqqina bir choyni choy damlab bering. Tomog'im qaqshab, suyaklarim qaqshab ketyapti. A, ona. Ne yaptı oldunuz? Turup işlemiş mi? Oy bala canım benim. Tabım yok bala. Yere sen borardın. Oy. Şimdi. Oy. Bala. Senin bir iş topsayın bulardı. Bitti o'zimga og'irlik qilyapti bolam. Nima? Bir ikki oy boqqaningizga minnat qolasmi? Dadam rahmatli shu yoshimgacha boqib, miq etmay o'tib ketdilar. Nimaga minnat qilaman bolam? Dadang seni mehnatga o'rgatmay, noto'g'ri qilgan. Bu ketishda oilani qanday boqasan? Ertangda farzandli bo'lasizlar. Ularning holi nima bo'ladi? Baxtimizga siz bor-ku, ajon. A bizani nima g'amimiz bor? Voy, axir meni ham sizlarga bog'lab bermagan bolam. Hadab o'laman deb qo'rqib turasizmi? Undan ko'ra menga pul bering. O'z boshim taq yorilyapti. Qaqit qaz o'z pullaringizni. Bolam. Qanaqa pul? Pul ortyaptimi? Axir topganimni tashib uyga olib kelyapman-u. Voy jonim og'riyapti. Meni qiynama bolajonim, tur men birpas yotay. Bolajonim, bolajonim deysiz-u, ammo mendan pulingizni qizg'anasiz. Nima qizg'onaman? Ha bo'lsa jonimni beraman bolam, pul yo'q axir. Sardor akam to'g'ri aytyaptilar. Agar siz bizni rostdan ham yaxshi ko'rganingizda bu uyi tashlab o'zingiz ketgan bo'lardingiz. A bu katalakda uyingizga sig'mayapmiz-ku. Bu nima deganingiz, bolam? Qayoqqa ketaman? Boradigan joyim bo'lmasa. Ha endi, cha bo'lmaganda qariyalar uyiga-da. Bu nima deganingiz, bolam? Oyi, o'zi boshim yorilib ketyapti, menga pul bering, pul. Qatti yashirgansiz pulni. Xotining, oy, sekin, hay, sekin, bolam. Hamma pulni o'tkazgan ekansiz-ku. Bolam, bolam, bu o'limligimga yig'yapman, axir. Bolam, o'limligimga deb yig'qaman, kelaman. Men badavlat oilada yashaganman. Shunga bunaqa oilaga ko'nika olmayapman. Bunga siz aybdorsiz. Otam o'rniga siz o'lganingiz yaxshi edi. Bunaqa qiynalmas edik. Nima deysan-ya? Shu pulga tegimmi bolam?
O'limligim ham. O'ligim ham xor bo'ladim. O'zim tirikligimda kun ko'rmadim. Jon bolam. Ha, bu mehribon onam bor deb rosa gapirardingiz-ku. Arzimagan pulni sizdan qizg'onyaptilar. Bo'ladi. Jon bolam. Men zorqqanimda ham sotmaganman. Mayli pullarini ol, lekin ushigini ber. Taqinchoqlarini ber. Shu uzu mendan aziz bo'ldimi? Yo'q, yo'q, unaqa dema. Gap unda emas, bolam. Sizga. Men kelganimda bu uyda qoraingizni ham ko'rmayman. Nima deyapsan? Bu nima qilganinglar? Voy. Voy. Voy qanday kunlarga. Voy nima bu? Voy o'zim bo'lmadim o'zimni. O'zimni qaydasi. Voy musulim bo'lma. Endi nima qilaman? O'z uyimga begona bo'ldim. Vokzalga borsammikin? Uy yo'qlar. Shu yerdan vaqtinchalik boshpana topishadi deb eshitgandim. Lekin bir chaqa ham pulim yo'q-ku. U yerga qanday yetib olaman? Birorta tanishdan qarz olay desam, yuzim bu ahvol. Qorong'u ham tushyapti. Bu yerda qanday tunayman? İtler gibi kosaya. Meşerim kursun. Şükürlere bormadı menge. İyi. Kim ekan o? Buranda uyu yok. Piyanista mı ki ne? Yok ee. Ayol kişi gökşey diyor. Yardımge muhtaç bize ya. Ya az ot gitsem Müslümançılığa doğru kemiydi. Opa. Yaxşı mısınız? Sizga nima bo'ldi? Hech narsa. Nega bu yerda o'tiribsiz? Nima, tobingiz yo'qmi? Yo'q, yaxshi, hammasi. Adashib qoldim. Ha, adashib qoldim. Ha, manzilingizni aytibman, o'zim olib borib qo'yaman. Hozir to'g'risi eslolmayapman, yodimda yo'q. Mayli, ertalab o'zim toparman, ertaga kunduzi. Yo'q, opa, bu yerda qolishingiz mumkin emas. Ha, yuring bo'lmasa menikiga boraylik. Ertalab birgalashib manzilingizni topamiz. Shart emas, rahmat. Voy. Mahmuza. Voy. Qodir. Ha. Uchrashgan joyimizni qara, uchrashgan joyimizni qara, voy sharmanda. Qaranga, oradan shuncha yil o'tibdi. O'zi ham 30 yildan oshdi-ku. Gapirma. Ah, sinfdosh. Ha, gapirmang. Iye. Nimaga sizlavsan? Sinfdosh biz-ku, biz. Esingda yo'qmi? Senden ikide parta nerede oturardın? Mahfuzi. Hürmet de, hürmet. Meyli, meyli. Senle kalır mı? Meyli. Deden harbi bugünleri için 6. sınıfta tüketmesen ağ, başka şehirge köçüp gitkendilerin. Ahvaların yakışı mı? Yani uyuya kayıtıp sen de. Ha, meneku ahvalarım yakışı. Sence, keçigi ahvalini kanak ızaklıysan?
Ey o'rtoq. İki oydan beri uyumdagi voqealarni qo'ni-qo'shni mahalla ko'ydan yashirib ichim to'lib ketdi. Lekin senden yashirmayman. Axir bolalikdagi do'stimsan. Bilasan-ku. Ota-onamni yolg'izgina qizi edim. Erkalatib katta qilishgan. Lekin orzu havas deb kollejni tugatmasimdanoq turmushga uzatishdi. Shundan keyin hayotim ostin-ustun bo'lib ketdi. Shunaqa degan demak bu ortiqcha boylik, haddan ziyod bolani erkalatish, uni tarbiyasini izdan chiqargan ekan-da, a? Xafa bo'lmagan u. Endi bu narsa uni qoniga singib ketgan. Endi uni mehribon farzandga aylanishi qiyin. Ha, nimasini aytasan? Xo'rliklarga chidolmay. Mayli. Peshonamga yozganini ko'rarman deb. Uyni tashlab chiqib ketdim. Lekin ko'chaga chiqdim, o'gangib qoldim. Qayoqqa borishimni bilmayman. Bir so'm pulim yo'q. Birovga aytishga uyalaman. Hozir birovdan so'rasang, birov bir so'm beradimi? Oxiri tinkam qurib qayerga borishimni bilmay o'sha sen topib olgan joyda o'tirgan edim. O'g'lim tomonidan o'z uyimdan quvildim. Aytsang biroq ishonmaydi. Ota-onamdan meros qolgan o'z uyimdan quvildim. Nima qilishga ham hayronman. Boshim qotib turibdi. Endi qariyalar uyiga borsammikin deb turibman. Nima? Qariyalar uyi? Qo'y unaqa gaplarni. Mani uyim, seni uying. O'rtoq, sen siqilma. Bugun yakshanba. Men ham uydaman. Bir chiroyli taom tayyorlab, birgalashib, bir yoshlikni eslab o'tiramiz. A, nima deding? Mayli, kuya. Lekin oilangni oldida noqulayda. Xayol har xil xayolga borish mumkin. Bu yoqdan san xavotir olma. Hozir men ham bir o'zim yashayman. Ayolim rahmatli tez yordamda ishlardi. Hafta halokatga uchrab olamdan o'tib ketdi. Yolg'izgina qizim bilan qolgan edim. Uni begona ayolning qo'liga topshirmay deb uylanmadim. Yaqinda bir yaxshi joydan kelishuvdi, uzatib yubordim. Mana endi ko'rib turibsan, bir o'zim qoldim. Yaxshi qilsin. Baxtli bo'lsin, iloyim, rohatini ko'rgin. Qo'y hammasini. Bir tomondan yaxshi bo'ldi kelganing. Mayli, rahmat. O'rto. Seni ham boshingdan ancha ishlar o'tibdi-da. Shuni aytishar ekan-da. Bir kam dunyo deb. Qara. Yer dumaloq deyishgani rost ekan-da.
Bo'lmasa shuncha yildan keyin uchrasharmidik. Bu ham yaratganning inoyati. Menga emas, seni boshqa birovga ham yo'liqtirish mumkin edi-ku. Har bir ishda hikmat bor, sinfdosh. To'g'ri aytasan. Qani yur oshxonaga. Men nonushta tayyorlab qo'yganman. O'zing tayyorladingmi? Ha, boshqa kim tayyorlaydi? Ha, meni chaqirmabsan, o'zim tayyorlardim, tayyorlashib olardim. Sani xabaring yo'qmi deyman-da. Men oshpazlik kasbini o'rganganman. Xorijda ishlab, tajribamni oshirib kelganman. Hozir 2 ta restoranim bor. Yo'q. Yur, mahoratimni bir ko'rib baho bergin. Voy, voy, qani, qani. Bu seni, qani. Alo. Mahfuza, yaxshi o'tiribsanmi? Zerikmayapsanmi? Rahmat, yaxshiman. O'zingiz yaxshi ishlayapsizmi? Ha, rahmat. Hey sinfdosh, men seni bugun kechki ovqatga restoranimga taklif qilmoqchiman. Nima deysan? Voy, qaytdim. Juda ham xuddi restorandagidek ovqatlanamiz-ku. Shartmi-ki borishimiz? Uning ustiga u yerga borishga mos kiyimim yo'q. Undan ko'ra, men shirin bir taom tayyorlab turaman. Uyda o'tira qolaylik, sizni uyda kutaman. Yo. Bugun mani restoranimda ovqatlanamiz. Axir, mani uyimga kelganingi 10 kundan oshibdi-ya. Hali biror marta ishxonamga, restoranimga olib bormabman seni. Sen bugun mani eng aziz mehmonim bo'lasan. Ha, keyinchi, senga mani kotibam telefon qiladi. Sizlarni o'zingizlarni gaplashib oladigan gapingizlar bor. Ismi Muxlisa, lekin juda didli qiz. Siz nima desiz shu do'stim? Bugun unga albatta dilimdagini aytaman. U menga o'zi maktabda ham yoqardi. Balki bu menga berilgan ikkinchi imkoniyatdir. Qani Muxlisa, ham o'ting. Yuqoriga o'ting. Qiynalmasdan yaxshi keldingizmi? Yaxshi topib keldingizmi? Rahmat. Qani Ilohim, tinchlik, xotirjamligini bersin. Alloh akbar. Yaxshi keldingizmi? Qiynalmasdan yaxshi topib keldingizmi? Muxlisa xon, sinfdoshim sizni kotibam rosa yaxshi inson, didli qiz deb maqtagandilar. To'g'ri aytgan ekanlar, yuzlaringizdan nur yog'ilib turibdi. Rostana, Qodirbek o'zi yaxshi insonlarda, xodimlarni ham tushunadilar. Kim yordam so'rab kelsa, doim yordam beradilar. Baraka topsinlar. Bugun esa Qodirbekiga meni yordamim kerak bo'lib qoldi. Shunaqami? Siz bilan boya telefonda gaplashgandik. Sizni o'lchamlaringizni olgandim. Sizga kiyimlar olib keldim. Voy. Shunga olganmidingiz o'lchimlarimni? Voy, shuncha kerak emas desam ham Qodir akam restoranga boramiz deb qo'ymayaptilar. Voy, xijolatga qo'ydingiz onamni. Qodir aka yo'q degan so'zni yoqtirmaydilar. Qodir akam kirishlari hali 2 soat vaqtimiz bor. Demak, boshladik. Sizni men o'zim yasantirib, chiroyli qilib qo'yaman. Qanday bo'larkin? Yuring, turing, ketdik. Shartmi deya shuncha o'g'irgarchiligi? Mayli, xafa bo'lmasinlar. Qani yuringchi. Bo'pti. Ha, juda ham. Voy, seni ham qiynab qo'ydim-a. Noqulay bo'lsa, men o'sha vagon. Balan poshnada o'rganmaganman-da, kicha ham yurib. Endi doim shunaqa go'zal bo'lib yurasan. Mahfuza, men atayin seni mashinaga o'tkazmadim. O'sha restorandagi boshlangan romantik kechamiz xuddi shu joydan davom etadi. Hammasi uchun rahmat.
juda chiroyli o'tirdik. Hammasi go'zal bo'ldi. Musiqalar, ana xizmat qilayotgan ofitsiantlarning yelib yugurishlari, sozandalarni aytmaysanmi? Mahbuza, senga hali restoranda bergan savolimga bir tayinli javob bermading. Qaysi savolingga? Men qaysi bo'lardi? O'zi birgina savol berdim. Menga turmushga chiqishga rozimisan? Qo'ysang-chi, shu yoshimda-ya. Axir salkam 45 ga kirdi. Voy nima bo'pti? Nima bo'pti? Aynan 40 dan keyin hayot boshlanadi-ku. Ke, 2 yorti bir butun bo'laylik, Mahfuza. O'zi to'g'risini aytsam-chi, men o'sha maktab davrimizdan senga befarqmasdim. Lekin taqdir bizani turli tomonlarga uchirib yubordi. Voy sani deb-chi, nechta yigitlar bilan voy, yoqa yirtib urushib, talashib yurganman. Buni sezib yurardim. Hamma qizlarni menga havas kelardi. Sen sinfimizdan ketganingdan keyin anchagacha seni unuta olmadim. Endi savolingga keladigan bo'lsam, menimcha vaqt o'tgan. Keyin qizing bunga qanday qaraydi, bu ham noma'lum. Sen sezmading shekilli. Restoranda o'tirganimizda qizim uzoqdan seni kuzatib turib, menga mashina belgini ko'rsatib ketdi. Yo'g'i? Endi hamma gap sanda. Sen nima deysan?